Aziz obunachilar, sizlarga juda narxiga zo'r topib qo'ydim. Chilonzor 22-kvartal, 2 xonalik, 4 etажli domni 3-qavatda joylashgan. Narxini ham aytaman, 55 ming. 2 xona, 3 xona qilingan, раздельный. Zo'r variant. Xo'p, bu yog'imiz spalnimiz ko'ringlar. Natijada потолок, polar laminat, oboylar qilingan. Remontda hali hech kim yashamagan bu uyimizda. Ronlarimiz esa akvaron. Eshiklarimiz ham rossiyskiy eshikdan qo'yilgan. Hop, bu yoq ko'chib kirishimiz. Hop, bu yog'imiz esa zalimiz. Bu yoq zalimiz. Bu yerda studiyniy variant qilib balkonga qo'shib yuborilgan. Bu yoq oshxonamiz, balkonimiz 2 ga 3 balkon. Hop, bu yog'imiz bolalar yotoqxonasi. Ko'rganda hamma xonamiz alohida alohida joylashgan. Narxiga juda ham yaxshi, 55 ming so'rashyapti. Oladigan joyi. Срочный variant so'rovdinglar, mana sizlarga zo'r variant 55 ming. Egalari срочный pul kerakligidan 55 ming qilib berishdi. Oladigan joyi, tezroq olib qolinglar, shoshilib qolinglar. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar, hammanglarga rahmat oldindan.